Hurmatli do'stlar, biz Toshkentga Islom sivilizatsiya markaziga yetib kelganmiz. Bergan lokatsiyalaring bo'yicha keldim. Именно sizlarga kattakon rahmat aytaman, yordam uchun, поддержка uchun. Xullas, bizga tashlagan joylari mana shu atrofda. Biz endi qidirib topishimiz kerak, so'rab surishtirib, sekin videoni ko'rsatishimiz kerak odamlarga. Qani kel. Evet, тупик ekan. Yo'qmi bir? Oybek akani ko'rmadingizmi, брат? A u videodagi joy emas-ku, lokatsiya tashlab bergan joyingiz. Uzgangiz yo'qmi? Mana shu joy emas, mana shu joy emasmi? Mana shu joy emasmi? Ha. Milliy gvardiya xodimlaridan, oddiy xalqdan so'rab topib kelyapti. To'xtanglar. Yo'q, man o'zi hozir ovozni eshitdim, aytdim. Aytib o'tib turmoqchi edim. Ro'z hali g'irrom bo'ldi. Yo'q, hurmatli do'stlar, mana oxiri to'y deyman. Oynami, derazami bu nima bu o'zi? Rom, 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 rom. O'shandan bilib qoldim. O'zim ham adashib qoldim, to'g'risi kechmada kelganimda. Endi O'zbekiston Shvetsariyasida biz sizga malina choy bilan kelishgan holda shartni beramiz. O'zbekiston Shvetsariya, ya'ni Zominga boramiz. Zominda sizlar menga shart berasizlar. Zominga borganimizdan keyinmi? Hozir aytsam, men tayyorlanib turaman. Yo. Zominda. Texnouz missiya bajarildi. Sog' bo'linglar.